Sof savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar, 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Assalomu alaykum aziz muxlis. AQSh imperatorlik maqomini saqlab qolish uchun barcha xudbinliklardan foydalanyapti. Qo'shma Shtatlar o'zining imperatorlik maqomini saqlab qolishga harakat qilmoqda. Ammo bu harakatlar faqat mamlakatni barbod qiladi va Amerika xalqi manfaatlariga ziddir. Qo'shma Shtatlarga kelsak, bugungi kunda u yerda hukmronlik qilayotgan liberal globalistik elitaning o'z mafkurasini har qanday yo'l bilan butun dunyoga yopish, o'zlarining imperatorlik maqomini, hukmronligini saqlab qolishga bo'lgan tinimsiz urinishlari mamlakatni yanada zaiflashtiradi, tanazzulga yetaklaydi va Amerika xalqining haqiqiy manfaatlariga aniq zid keladi. Agar o'z tanlaganligi va ishonish bilan bog'liq bo'lgan bu boshsiz yo'l tajovuzkor mexanizm bo'lmaganida xalqaro munosabatlar allaqachon barqarorlashgan bo'lar edi, deydi Putin. Uning qayd etishicha, aynan Qo'shma Shtatlar barqarorlikka putur yetkazdi va Yevropa maqomini ishonch choralari va qurollari nazorat qilish tizimini yo'q qildi. 2 yil avval Madridda bo'lib o'tgan NATO sammitida alyans endi nafaqat Yevroatlantika, balki Osiyo Tinch okeani mintaqasidagi xavfsizlik masalasi bilan ham shug'ullanishini e'lon qilgan edi, deyishadi. Va u yerda ularsiz u qila olmaydilar. Shubhasiz buning ortida mintaqadagi taraqqiyotni cheklashga qaror qilgan davlatlarga bosimni kuchaytirishga urinish turibdi. Ma'lumki, ushbu ro'yxatda birinchi o'rinlarda Rossiya turibdi, deydi Putin. Vladimir Putin eslatilishicha, aynan Washington raketaga qarshi mudofaa shartnomalaridan bir tomonlama chiqishi, o'rta va qisqa masofali raketalarni yo'q qilishi va ochiq osmonni e'lon qilib, barqarorlikka putur yetkazgan. Bir vaqtning o'zida NATO sun'iy yo'ldoshlar bilan birgalikda ular Yevropa maqomida 10 yillar davom etgan ishonch choralari va qurollarni nazorat qilish tizimini yo'q qildi, dedi Putin. Uning fikricha, G'arb davlatlarining xudbinligi va takabburligi hozirgi o'ta xavfli holatga olib keldi.